Assalomu alaykum hurmatli aka-ukalar. Charchamayapsizlarmi? Kech bugun deb videosini chiqaray dedik. Dalamiz ham ishlarni bitirdik, xudo xolasa. Soy tizimlari boshqasi. Mana bu agoratlarimiz dalamiz, chap tomoni. Aslida hammasilar bahorda hosil beradigan kleriya albalar ekilgan. Bu boshidan tortib to o'sha ballar bor oxirigacha. Mana bu yuradigan yo'lkamiz. Eski agrovolkani solib qo'ydik bu yerda. Oyoqdagi loy bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Xudosi bu yerga niyat endi xudo xolasa shu bilan chiroyli agatlarni olib chiroyli qilib qo'ydik. Mana tekislab chiroyli qilib. Fevralda 15larda sharoitga qarab, ob-havomiz kelishiga qarab albion navli ko'chatlarimiz ekamiz. Mana shu dalani shu tomon hammasi oxirigacha ekiladi. Shu ko'chatlarni juda turibdi endi xudo xolasa. Yetmagan olamiz biron joydan, lekin yetib qolish kerak xudo xolasa. Agatlarni chiroyli qilib yopiladigan kilyonkalarni bir tomoni oq, bir tomoni oq qora kilyonkalarni olib kelib qo'yganmiz xudo xolasa. Kapelli tizimi bor. Kraniklari, ana magistral turbalarini hammasini olib kelib qo'yganmiz. Xudo nasib qilsa, endi qolganini vaqt ko'rsatadi xudo nasib. Umrimiz uzoq bo'lib tursa, Alloh taolo ishlarimiz rivojini berib tursa, niyat fevralda 15-20 dan keyin ekish. Shu bahorda boshlanishiga. Hammasiga albion ekiladi xudo nasib qilsa, albion. Chiroyli qilib agatlarni olib qo'ydik. Agatlar mana yaxshi. Bu agatlarni yuza qismi 80 qilganman, bunaqasiga 35. Mana bundan bu qirg'og'igacha 60 sm. Bemalol yuraverasiz ertaga. Qishi bilan bular sal ustini sal sovug'irib, boshqa qilgan kesaklar maydalanib, ipakdek bo'lib qoladi. Xudosa fevral oyidami, o'rtasidami, boshidami, sal 15-20lardan endi uni vaqt ko'rsatadi. Katta bir 2 kunda havo yaxshi bo'lib, yetilib, yerlar yetilib chiroyli bo'lgan paytda 2 kun, 3 kun ichida resk harakat qilib, materiallarni, to'shamalarini yopib, ustiga kapillarni tortib, ko'chatlarni ekib yuboramiz xudo xolasa. Mana buni shu oxirigacha mana agrasma bilan yopib qo'ydik yo'llarimizni. Mana kleriyalarimiz bu yoqda mana. Mana buni yopganimiz. Bahorda kirganingiz ham, qishda kirib aylanganingiz ham oyog'ingiz loy bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Narigi dalamdan eski birinchi ko'chatga ekilgan ko'chatlarda agrospani bu. Endi shaqqa xizmat qilyapti. Xudoga bu yog'i mana jiyanlar xudo xolasa bitirib qo'yadi hozir. Bitirish arafasida. Charchamanglar aka-ukalar, charchamanglar. Har bir dehqonni qilayotgan ishlariga Alloh taoloning o'zi baraka bersin. Kasborimizga baraka bersin. Nardalamizga ham oxir ko'chatlarni ekdik mana. Endi shu bilan daladagi ishlar yopildi xudo xolasa. Endi agar kunlar ispetsa ozroq bir yengil suv quyib ishimiz mumkin ozroq. Bir masalan yaxshilab shu esisini o'zini suvimizga qarab balandroq qilib, shu kalsiy nitrat, kalsiy bilan oziqlantirib qo'ydim endi. Sal immunitet baqbatroq bo'lib turadi bularda. Narigi dalalarda ham hammasini. Chunki endi bu xudo xolasa mana dekabrda 5-6dan keyin yog'iga yog'ingarchiliklar kutilyapti. Mana Alloh taoloning bergan havosi. Mana kleriya qarang, chiroyli bo'lib turishini. Ajirim chist kuzda kelgan aytib turibdilar mana bariklari, bittasi qizarib, bittasi yam-yashil bo'lib. Shunaqa holatda. Charchamanglar. Aka-ukalar, charchamanglar. Dehqonchilikka xut baraka beraversin. Xalqimizni dasturxoniga chiroyli nozimatlar yetishtirishda sizni biz dehqonlar charchamaylik. Dehqonlarda hech charchashga haqqi yo'q. Chunki xalqimizga oziq-ovqatlarni, poliz mahsulotlarni ta'minlab berishimizda Alloh taoloning o'zi fayz va baraka bersin. Endi bundan buyog'iga issiqxonamizda ishlar ketaveradi. Issiqxonamizga qarab sekin yursak joy-joy tushib ketaverar. Charchamanglar aka-ukalar.